Bu poklik nafaqat o'zimizga, yuqorida aytganimizdek, atrofdagi jamiyatimizga ham manfaat keltiradi. Bu bütün millatni, ummatni manfaati hisoblangan ishlardan bo'lganligi uchun dinimizda shunday ahamiyatga ega ishlar qatoriga qo'shilgan. Hozirgi kunda mana shu borada ham yurtimizda bir yaxshi ishlar amalga oshirilib turibdi. Yurtboshimiz tashabbuslari bilan yashil makon umummilliy loyihasi boshlandi. Ko'pchiligimizga ma'lum, hozir hamma joyini ko'kalamzor qilishlik, daraxt ekish borasida ko'p ishlar amalga oshirilib turibdi. Bu ishlarga biz ham faol qatnashishligimiz kerak bo'ladi. Chunki bu ishlar o'zimizga ham, millatimizga ham, jamiyatimizga ham manfaat keltiradigan, xususan doimiy bir foydasi, savobi keltiradigan ishlar qatoriga qo'shiladi. O'sha ekilgan daraxtlardan hadis sharifda aytiladi, bir qurt qumusqami, hayvonmi, qushmi manfaat olib turar ekan, undan savob kelib turadi. Hattoki hadis sharifda daraxt ekishga bir targ'ib o'laroq Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan İmom Ahmad rivoyat qilgan hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Agar qiyomat qoim bo'lsa va biringizning qo'lida bir ko'chat bo'lsa, agar qiyomat qoim bo'lguncha shuni ekib olishga imkoniyati bo'lsa, eksin deb buyurganlar. Bu ham ana shu atrof muhitni muhofazasi, ko'pchilikka manfaat keltiradigan ishlarni musulmon kishi doimo qilishlikka haris bo'lishligiga dalolat qiladigan hadis sharif hisoblanadi. Albatta bu ishlarni har bir kishi, har bir musulmon savob umidida, dinimi buyrug'i degan asosda qilishga o'rganishligi kerak. Albatta boshqa manfaatlari ham bor, lekin asli asosi bu narsalarni ibodat darajasiga ko'taradigan narsa bizning niyatimiz, ixlosimiz bo'ladi. Demak, mana shu pokizalikka amal qilib hayot kechirishligimiz hammamizni, o'zimizni shaxsiy manfaatimiz bo'lishligidan tashqari hamma millatga ham manfaat keltiradigan ishlardan hisoblanadi. Bu haqida Rasul akram sallallohu alayhi va sallam, ya'ni yaxshi niyat, xolis niyat bilan qilingan amallarni xususan poklik borasida qilingan ishlarni mukofotini bizga e'lon qilaroq poklik kishini iymonga chaqiradi deydilar. Iymon esa o'z sohibi bilan jannatga, jannatda birgadir deydilar. Shunday ekan, yuqorida aytib o'tilgan va undan boshqa hadis shariflarda, oyat karimalarda ulamolarimizni bir aytgan so'zlarda, salaf solihlarimizni aytgan so'zlarda poklikka, tozalikka oid masalalar, xususan qalblarimizni pokligiga oid masalalarni o'rganib, ularga amal qilib borishlikni hammamiz o'zimizga odat tusiga kirgizishga harakat qilishligimiz kerak.